Bulturam ishlagandik, Bulturam yaxshi edi, undan oldingi yil ham ishlavdik yaxshi. Xudo xolasa mana bu yil yana Bugun 17 fevral 2026-yil. Xudo xolasa mana g'alla parvarishini 2026-yilda ishini ham boshladik. Shuhrat akamiz biz bilan mana 3-yil ishlayapti. Xudo xolasa Samarqand viloyati, Samarqand tumanida. Bugun bu bug'doyda yangi preparatimiz Aminatsid Baktafol preparatini sinovdan o'tkazmoqchi bo'lyapmiz. Bu preparatimiz asosiy bakteriyalar konsorsiumidan iborat. Mana Azotobakter bor, Pseudomonas bor, Rhizobium. Shuhrat aka, fermerlarimizga bir o'zingiz tavsiyangiz, Aminatsid haqida bir. Assalomu alaykum, hurmatli fermerlar, hurmatli dehqonlar. Mana shu biz Aminatsid firmasi bilan 1-3 yildan beri ishlayapmiz. Xudoga shukr, yomon emas. Yaxshi. Bulturam ishlagandik, Bulturam yaxshi edi, undan oldingi yil ham ishlavdik yaxshi. Xudo xolasa mana bu yil yana birga ishlayapmiz Orifjon aka bilan. Mana shu bug'doylarimiz yaxshi, mana shu holati. Telefon qilib maslahatlashib, faqat bilan ishlab turibmiz yaxshi hozircha.